sizni ba'zan o'sha ayollarni, qizlarni obrazida ham ko'rganmiz. Mana shu holatlar salbiy ta'sir qilib qolishidan qo'rqmaysizmi? Bu sahnadagi rolim. Sahnada o'sha narsani eplay olmaymi, demak eplay olmayman. Agar yarashmasa, u narsa endi bachkanalikka kiradi. Ijro etgan rollaringiz ichida o'zi bachkanalik yo'qmi o'ylaysizmi? Bor, yo'q emas, men yo'q deyolmayman. To'g'risini aytsam, ko'p ham konsertlarimizni hozir mavzum diskini o'tirib ko'rgan emasman. Nega ko'ra olmaysizmi? Nima bo'lganini bilaman. Taqlidlar natijasida sizdan xafa bo'lib qolgan san'atkorlar ham bo'lgan. Masalan, Ziyodaxonni olib chiqqanmiz, o'sha aynan yana shu qiz bola rolimizda bekorchi qizlar ansamblida oldingi yil konsert dasturida Jahongir Otajonovni parodiya qilganmiz. O'zlarining ham bitta gaplari bor, endi men sahnada yotib olib shu bilmayman-ku, nima unaqa chiqdingiz deganlarda men o'zlariga aytganman.